Yo'q, oddiy. Assalomu alaykum, kuzatuvchi, подписчик lar. Akalar, mana shu yerda suvyapmiz. Alloh rozi bo'lsin deyaverasizlar. Undan keyin layk bosishni unutmanglar. Hammanglarga YouTube kanalimga qo'yish uchun yonboshdan olyapman. Yonboshmacha ham ko'rishliklaringlar uchun. Mana qaranglar, mana. Atirgul g'uncha g'uncha qizlar turmushga chiqquncha degandek. Hamma narsa keyin bo'ladi, hamma. Kolonkamiz, akalar. Mana qaranglar, suvlarni, choylarni shunaqa muzdek холодильник dan морозилка ga qo'yilyapti. Atirgullar qaranglar, g'uncha g'uncha. Mana yerda anor bor, anor. Anor deydimi, onar deydimi, bilmayman. Anormi, anormi? Mana shu, akalar. Ko'rishinglar mumkin. Yo'q. Ko'rishinglar mumkin. Hammanglarga rahmat, от души. Layklar uchun rahmat. Komment, kommentlar ham qoldiringlar. Mana bizni mana bu bayo'g'imiz. Mana shunday qilib unga o'tamiz. Mana ustunlar.